bir ayol kelibdi yo rasululloh men bir narsa qildimu shuni hukmini aytsangiz menga nima qilding desalar <coughs> erim bilan yaxshimas edi yaxshiemas o'rtamis keyin men shuni yaxshilaydigan ish qildim dedi u erini isitib kelibdi borib bizdagi qora baxshlar bor rasululloh shundayshunaqa ranglari o'zgarib ketdi rasulullohni deydi robiy nima deding sen sehr qildingmi bilasanmi nima qilgansan yer va osmon ahliga aziyat bergansan sen seni mana shu bitta qilgan ishingga yer va osmon ahli ozor cho'kkan chiq oldimdan dedilar <laughs> haligi xotin shuna qo'rqib <laughs> yugurib chiqib ketibdi ey odamlar shu bosib kelgan izlarni yuvib yuboringlar degan ekan bir hadis sharif o'qidim solihinda payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar besh vaqt namozning o'xshashi xuddi bir kishini uyida bir aroq oqib o'tadi u limmolim o'tadi buni uyni egasi bir kunda besh marta shumiladi bu hadisni ilgari limmolum degan so'zni eshitmagan edim bizni qishloqlarda shunaqa suv o'tadigan uylar bor uyni ichida limmolum arig'ida suv oqadigan odamlar bo'ladi uyni egasi besh marta cho'milganday de bo'ladi debdilar ajoyib gap bitta odamni uyida ariq o'tsa limmolim oqsa bu odam har kuni besh marta cho'milishga nimaga ehtiyoj bor bunda men ilgari mol baqardim o'nta o'n beshta molim bor bir kunda besh olti marta haligini oldiga boraman har borganimda hid urib qoladi kirib yuvinib molxonamni yonida yuvinadigan joyim bor keyin o'taman yuvinaverib zerikaman nimaga yuvinaman hazrati umar roziyallohu anhuni o'g'illari abdulloh ibn umarni gaplari bor men shu bahonada shu gapni ham aytib obolay u kishi aytgan ekanlar men ayolim uchun shunchalik ziynatlanaman u menga qanchalik ziynatlanishini xohlasam ba'zi bir kishilar bilan salomlashib u bilan ko'rishib xotiniga rahmim keladi erkak kishi xotinini doim pokiza xushbo'y qo'llari yuvilgan tirnoqlarini ichi loymas pokiza yurishini xohlaydi op ha, buni xohlayotgan erkak o'zi shunday yursin va <coughs> shu wow, şu ayoliga shunaqa yurishga sharoit qilib bersin qanday qilib u o'nta molga qarayotgan xotinini pokiza yurishini talab qiladi undan buzi qishloqdagi o'zbeklarga xudo beradi to'rtta molni baylab qo'yadida tashlab qo'yadi xotiniga shundaymi keyin undan molni hidi kelayotganini shikoyat qiladi mavzudan chalg'imaylik nima uchun odamzod besh marta yuvinishga muhtoj alloh va taolo odamni nafsonli yaratgan bu gunohga moyil o'zi shayton buni chalg'itmasa ham gunohga moyil nafs doim tuzab turadi rasululloh aytganlar odamni bolasi doim xatokor hamma odam farzandlari xatokor xatokorlarni eng yaxshisi tavba qiladiganlari birodarlar biz bir kunda besh marta cho'milmasak bo'lmaydigan ahvoldamiz alloh subhana va taolo atayin bizni hayotimizga shu besh mahal suvni otqizgan ekan